Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Bugungi mavzumiz lotin tiliga kirish. Bugungi ko'rib chiqadigan mavzuimiz ichida birinchi bo'lib lotin tili o'zini, uni tibbiyotdagi o'rni, alfabet va fonetikasi, diftonlar va digraflar o'z ichiga oladi. Lotin tili biz bilamizki, o'lik tillar oilasiga kiradi. Buni faqat tibbiyotda ishlatiladi. Balki bo'lishi mumkin. Ba'zi bir qabila yoki mintaqa joylarda ishlatilishi mumkin, lekin ommaviy sifatida lotin tili so'zlashuv sifatida foydalanilmaydi. Faqat tibbiyot tili sifatida uni terminologiyalaridan foydalanadi. Shuni endi bu anglatadiki, lotin tili yaxshi bilsak, tibbiyotning terminlarini ham deyarli bilamiz degan gapga to'g'ri keladi. Endi lotin tilining fonetikasi. Lotin tilida 25 ta harf mavjud bo'ladi. O'zbek tilida bo'lgan singari lotin tilida ham harflar ikki xilga bo'linadi. Ular unlilar hamda undoshlarga bo'linadi. Unlilar 6 ta, undoshlar esa 19 tadan tashkil topgan bo'ladi. Dastavval unli va undoshlar ajratishdan oldin barcha fonetikasini tarkibga kiruvchi 25 ta harfni o'qilishini to'xtalib o'tsak, yozilishi bizni harflar bilan bir xil, chunki biz ham lotin harflarida yozamiz, lekin o'qilishda biroz farq qiladi. Ular A, B, C, D, E, F, G, G, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y yoki Y va Z. Bu harflar ichida o'sha biz aytib o'tgan 25 ta harflarning o'qilishini, yozilishini esa ko'rib turibsiz, o'zbek tili bilan bir xil. O'zbek tili ona tilimiz ichidagi so'zlar, harflar bilan bir xil, lekin o'qilishda farq qiladi. Unlilarga to'xtalib o'tsam, unlilar 6 ta. Ular A, I, E, U, O hamda Y yoki Y so'zlar ichida bu ko'pincha biz I deb talaffuz qilinadi. Shuning uchun unlilar safiga kiritilgan. Endi qolgan 19 ta undosh esa o'zinglar batafsil o'rganib olasizlar. Deyarli bu o'zgarish yozilishda farqi yo'q, lekin o'qilishda boshqa ma'nolar anglatib yuborishi mumkin talaffuzda. Endi ko'rib chiqadiganimiz unlilarning o'qilishi. Boya aytib o'tgandek 6 ta unligimiz bor dedik. Ularning o'qilishi ham bir-biriga o'xshamas va takrorlanmas bo'ladi. Birinchi unligimiz A. Aorta. Aorta. Ikkinchisi unligimiz E. O. Foramen, ya'ni teshikdagi ma'noni anglatadi. Uchinchisimiz esa I. U hamda I bu holatda unli holatda kelyapti. Shuning uchun buni ham I deb talaffuz qilib ketaveramiz. Bunga shu yozilishda bo'ladigan bo'lsa kabi bo'ladi. Biz o'zbek ona tilimizda bilamiz, bu ifsonatni biz Y deb o'qiymiz. Y holatida bo'ladi. Unli holatida hech qachon kelganini ko'rmaganmiz. Bular unlilar va ularning ishlatilishlari. Endi unlilar lotin tilida unlilarga doir qatnashganda diftonlar degan narsa ham ishlatiladi. Diftonlar o'zi nima deb to'xtalsak, diftonlar ikkita turli unli harflarning bitta tovush sifatida talaffuz etilishi. Bunday holat 6 xil holatda uchraydi, ya'ni 6 ta difton bor degani. Ular A, U, E, U,
A, E, O, E hamda A tepasi ikkita nuqtasi bor. Yozib bo'lmadi-yu. Buni yoza olmadim. Ikkita nuqtasi bor. Keyingisi esa O, ikkita nuqtasi bor. Tushirib olamiz. Birinchi diftonimiz A, U. Bu holatda esa shu A, U holatida o'qiladi. Ikkinchi diftonimiz bo'ladi aurus, quloq. Qanday yozilsa, shunday bo'ladi. Ikkinchi diftonimiz E, U. Bu ham E, U holatda talaffuz qilinadi. Qanday yozilsa, talaffuz qilish ham shunday bo'ladi. Uchinchi diftonimizdan boshlanib turib, birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi va beshinchi va oltinchi adashib ketmasligi uchun belgilab oldik. Uchinchi diftonimiz A hamda E diftonimiz yozilishda A va E yoziladi, lekin o'qilish holatida esa E deb talaffuz qilinadi. Bunga gangrena misol namunada shunday qilib ko'rsatilgan. Bunga ko'plab misollar ham keltirish mumkin bo'ladi. To'rtinchi diftonimiz O, E. Bu ham uchinchi diftonimiz kabi O, E, ya'ni yoziladi. Yozilishi O, E ikkita unli harfdan tashkil topgan, lekin talaffuzda esa bitta E unli harfini tovushini beradi. Bunga esa edema, ya'ni shishni misol qilib keltirishimiz mumkin bo'ladi. Bizga asosiy ishlatiladiganimiz mana shu to'rala birinchi, ikkinchi, uchinchi va to'rtinchi deb A, U, E, U, O, E hamda A, E diftonlarimiz farqlash qiyin bo'ladi. Beshinchi va oltinchi diftonlarimiz A va E ikkita nuqtasi bor E hamda O tepasida ikkita nuqtasi bor Elar kam holatda ishlatiladi. Bularga ham A, E bu holatda o'qiladi, lekin air, havo, aloe holatida misol keltirish mumkin bo'ladi. Bu 5 va 6 diftonlarimiz ham o'zlari uchun o'rganib olinglar. Kelib qolsa qanday o'qilishi talaffuzida chiroyli qilib beradi. Unlilarning o'qilishi tugadi. Endi undosh harflarga boshlaymiz. Undosh harflar 19 ta undosh harf bor. Ularda lekin tovushlari turli xilda talaffuz qilinadi. Birinchi alfavit bo'yicha o'qiladigan B qanday yozilsa shunday bo'ladi. Keyingilardan boshlab turib ozgina o'zgarishlar bo'ladi. Ulardan talaffuzda o'zgarish kuzatilayotgan harflardan birinchisi bu C. C deb lotin tilida talaffuz qilinadi. Kelinlar yaxshisi adashmovchilik bo'lmasligi uchun ingliz alifbosi bo'yicha ketamiz, ya'ni yarmoy C deb turib yoki ona tilimizda qanday qilib turib o'zimiz kundalik turmushimizda ishlatiladigan holatda ko'pincha buni yarmoy C deb ketamiz. Shu holatda men ham ketishni ma'qul ko'rdim, adashtirib yubormasligimiz uchun, chunki lotin tilini endi o'rganyapmiz. Shuning uchun o'qilishda hozir keyingi harflarda lotin tilida o'qimasam xato deb aytmaysizlar, chunki ona tilida men o'qilishda tanladim. Birinchi yarmoy C'ni biz C yoki C, O, A, O hamda I. Unlilar oldida va barcha undosh harflar oldidan so'z oxirida kelsa K kabi o'qiladi. Masalan, kaput, kutis, kranium, lek holatda bo'ladi. Holatda bu K holatida o'qiladi. Keyingi holatda esa yarmoy so'zimiz E, I hamda epsilon, ya'ni I o'qiladi degan unli holimizda keladigan bo'lsa, bu holatda T, S, sema, T, S holatda sito, sello, hujayra, sekus holat, sekusmi, sekus holatda masalan bo'ladi.
ko'proq mashq qilib, namunalarni ko'rib o'qishga e'tibor bersanglar, til kelishi osonlashadi. Til kelish degani ya'ni o'rganib qolasizlar talaffuz qilishga. Birinchi bo'lib turib, balki boshida o'qiyotganlarda talaffuz qilayotganda to'g'ri aytayotgan bo'lishlari mumkin. Qulog'imiz o'rganmaganligi tufayli o'sha g'alati eshitiladi. Keyin adaptatsiya moslanishi bo'lib turib, o'rganib qolamiz ularda talaffuzlariga ham. Ikkinchi undosh harfimiz bo'ladigan bo'lsa X. O'zbekchada X deb talaffuz qilinadi. Masalan, Homes, Homonus, Homeros bo'ladi. Shuni ham eslatib o'tish kerakki, yunon tilidan o'tgan so'zlar, yunon tilidan olingan so'zlarga diftonlar yoki a, e, i o'yinlardan oldin kelsa, difton a, e hamda sonatlar oldinga keladigan bo'lsa, j holatida talaffuz qilamiz deb o'qiladi. Gipertoniya, gipertoniya, gerba holatida namuna misol keltirishimiz mumkin. Keyin esa K harfi lotin tilida chet tildan kirgan so'zlar ishlatiladi. Masalan, kalium, kali, kalium, kali. O'zgartirish esdan chiqib, kali. Chet tildan o'tgan so'zlar. Chet tili. O'tgan. Chet tildan o'tgan so'zlarda ishlatiladi. Chet tildan o'tgan so'zlarda ishlatiladi. Keyingi undosh harfimiz bo'ladigan bo'lsa L harfi. O'qilishi bo'ladigan L, Y holatida talaffuz qilinadi. Yumshatilgan holatda erkalab turib lyak, lak emas, lyak. Alkogol. Shu yerda prezentatsiyada xato bo'lib qolibdi. Alkogol. Nima shu o'qilishini kuzatilishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi harfimiz bo'ladigan bo'lsa S harfimiz, ya'ni S. O'qilish qoidasi: agar bu so'zni boshida yoki so'zni boshi va oxirida kelsa, o'zi qanday yozilsa, talaffuz qilish ham shunday bo'ladi. Keyingi holatda o'qilishda bo'ladigan bo'lsa, unga Z holatida talaffuz qilinishini ko'rib chiqamiz. Ikki unlilar orasida kelib qolsa, masalan, qanday birikma holatda mana S holatida shunday kelib qoladigan bo'lsa, ikkita unli kelib qoladigan bo'lsa, shuni biz Z holatida o'qiymiz. Rezina. Namunada ko'rib turibsizlar. Keyingi harfimiz ikkita S kelib qoladigan bo'lsa, ikkita S kelib qoladigan bo'lsa, S holatida o'qilaveramiz, ya'ni o'zgarmagan bo'lsa, fossa qanday S holatida o'qilib ketaveradi. Keyingi harfimiz bo'ladigan bo'lsa, X harfimiz. Ona tilimizdagi katta X. Lotin tili va boshqa tillarda bu kessa holatida o'qiladi. Radix misol qilib keltirdim. Radix holatida talaffuz qilinadi. Keyin oxirgisi bo'ladigan bo'lsa Z yoki zeta. Lotin tilidagi. Yunon tilida o'tgan so'zlarda qanday yozilsa, Z holat talaffuz qilinadi. Lotin tilidan o'tgan so'zlarda bo'ladigan sincum,
Ya'ni zimiz s holatida bo'lib turib, ya'ni s holatida talaffuz qilamiz. Sinkum, zinkum, sinkum. Lotin tili bilan lotin so'zlar bilan yunon so'zlar. To'g'risini aytsam, bular ko'pchilik hammayam deyarli hammayam buni ajrata olmaydi. Fonetiklar, ya'ni tilshunoslar bo'ladigan ajratishi mumkin. Biz asosan unchalik mukammal bilishimiz kerak emas. Nima sababdan ular yunon, lotin tili deganini, ular asosan lug'atlarda yunon yoki lotin tilida qavsgacha yozilib keltirilgan. O'sha lug'at yodlayotgan vaqtinglarda e'tibor berib qo'yasizlar, shundan ajratib olasizlar. Qachon aytamiz, hozir lotin bilan yunonda nima deyishini ko'pchilik tushuntirib berisha olmagan bizga ustozlarimiz. Endi navbatda esa harf birikmalari. Birinchi harf birikmamizni bilasan k va u. Bu o'qilish bo'ladigan bo'lsa k va holatda o'qiladi. K va holatida o'qiladi. Masalan, aqua. Keyingisi navbatdagisi bo'ladigan bo'lsa n, g, u. Agar unlilari oldidan kelsa n, g, v. Undoshlar oldidan kelsa n, g, u holatida talaffuz qilinadi. Navbatdagisi esa t. Bu unlilar oldidan kelsa t, si o'qiladi, talaffuz qilinadi. H, katta H hamda S harflaridan keyin kelsa T holati o'qiladi. Masalan, mixtio, T holatida o'qiladi. Uzr, hozir yana bir xatolik bor ekan. Bu yerda T o'qilishga boshqatdan e'tibor qaratamiz. Bunda T holati bo'ladigan bo'lsa, CEO holatida o'qiladi. Prezentatsiyani shu joyda xato ekan, biz to'g'rilab qo'yamiz. T holat CEO holatida o'qiladi. Agar T unlimiz bo'ladigan bo'lsa, qattiq H hamda S'lardan keyin kelsa, T holati o'z holatida o'qiladi. Va so'nggi rejamiz digraflar. Digraflar lotin tilida ikkita undosh birga kelib turib, bitta tovush hosil qilishiga aytiladi. Barcha har xil holatda bo'ladi. Hamma undoshlar teng kelib qolsa ham digraf bo'la oladimi? Yo'q. Digraflar ma'lum bir holatda chegaralangan bo'ladi. Bularni ko'rib chiqamiz. Birinchi digrafimiz ch. Biz bo'ladigan ch. Bu esa h holatida talaffuz qilinadi. Ikkinchisi bo'ladigan bo'lsa s, ch. S, h holatida talaffuz qilamiz. P, h digrafimiz. Bu esa f tovushini beradi o'qilayotganimizda. Keyingisi esa r, h. R, t, h, t tovushlarini beradi. Bularga misol qilib turib, ch, h tovushini o'qib berishadigan digrafimizga xna, keyingisi sxema, fosfor, reum, toraks qilib misol keltirishimiz mumkin bo'ladi. Va bugungi sizlar uchun tayyorlagan
Darsimiz shulardan iborat edi va darsni yakunlar ekanmiz. Hozir lotin tilini deyarli boshlanishida. Lotin tilining boshlanishi barcha mavzularni yaxshilab o'zlashtirdilar va chiqayotgan yangi so'zlar va lug'atlarni namunaga keltirilganlarini ham yodlab ketinglar. Bu esa kelajakda tibbiyotga qo'yayotgan qadamingiz uchun juda muhim bo'ladi. Yangi bilimlar o'rganayotganingizda qiynalmasligingiz uchun yordam beradi. Va darsimiz so'ngida sizlar uchun yodlash uchun otlar va sifatlardan biroz namuna keltirdik. Bularni kelgusi darsgacha yodlab qo'yasizlar. E'tiborlar uchun rahmat.